Yo, selam sana hammaga, sizlar bilan Amir Minecraft kanali. Bugun sizlar bilan mazza qilib super o'ynatmoqga harakat qilamiz. Va o'yinni boshlaymiz. Obuna tugmasini bosib, men o'yinni boshlaymiz. Hozir sizlar bilan nima o'ynaymiz desanglar, super PUBG'ning real versiyasiga o'xshab ketadi, lekin baribir bu PUBG'ga yetisha olmaydi. Va qaranglar, eng qizig'i men ismimni Notshaha deb qo'ydim, ya'ni judayam zo'r ism. Nima desa Notshaha judayam yaxshi ko'raman men bu videolar orasida. Va hozir men sizlar bilan mazza qilib Notshahaga o'xshab bitta glazok emas, просто M24 da o'ynaymiz. M24 da Avienda o'ynaymiz. Agar video yoqayotgan bo'lsa, bitta like va obuna tugmasini bosib qo'yinglar. Qani, davay, bo'lmasam darrov bosamiz. Hop, qani. Kiryapti, yaxshi. Men to'g'risini aytsam, obunachilar bitta gap aytaman. Men 30 FPS da o'ynayman, lekin Notshaha deb qo'yibman, shunda ham 30 ta qila olaman. Va sizlarga obunachilar bitta anani qolamiz. Voy! Donater ma'su baribir. PUBG'da donater bo'ladi-yu, shunaqa bo'lmash. Mana shu kaskaram. Mana 4x qo'yaveramiz, hech qanday zarari bo'lmaydi. Boshida mana uni uramiz. Qanaqa? Voy, o'xshamadi. Voy, kirsa, yevordi obunachilar. Judayam anaqa M4 da o'ynash qiyin, baribir nariginday bir. Na. Ye, ye, ye. Voy. Obunachilar baribir qiyin dey, baribir PUBG'dagidek bitta urishda yemaydi. Headshot. Yomon emas. Ot, yaxshi. Normal, no, baribir ikkitasi ham zo'r. Voy, kirsa. Mana shunaqa PUBG'dagidek tegmaydi demak, shu yoqmaydi menga. Voy, kirsa, chidimi bu? Kodlam ikkita teng-teng qilib o'tib ketdim borib. Uy, yetib oldi. Mana kelib kel. Bos, skot, skot. Voy, orqada ham bor, orqada ham. Voy, kirsachi. Voy, surun. Voy, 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 ko'rdinglarmi bunachilar? Squad qarshi kelib qoldi shu paytda. Judayam normalniy, no. Men hozirdan unchalik anaqa qilmaganman, YouTube ko'rib ishlamaganman. Pulim yo'q, mana pulim bo'lsa albatta Momiya bilan o'ynayman. Yaxshimi bo'lsa? Hop. Voy, kaskamni qaranglar, joniga. Nimaga osmonga atdingiz desanglar, puli. Voy, voy, kirsa. Yot, yot. Yo'q, shu dahshat lekin. Va kirisalik qilamiz, vektorga o'xshab boramaslar. Vektorga o'xshab kirisalik qilamiz. Hop, obunachilar qani boshlandi, mana yozib olganman kirisalarga o'xshab. Cho'tma shuni to ko'rindi menga. Qani bitta ham o'lmadimmi? Yo'q, o'lmam. 3 marta o'lganmanmi? O'qoch bilmadim. Opa, kelyapti, kelyapti bittasi. Hop, hop, mana vektor. Voy, yana bittasi kelyapti. Yot. Minus. Minus. Normal. Voy, biza. Hop, yana minus. Demak, zo'r holat obunachilar. Squadni yo'qotib yubordim hozir, bilasizlar. Cho'chib. Bakın abimle keldim deyapman. Ikkita kill normalniy. Nima men krisa bo'lishini yaxshi ko'raman. Sizlar ham yaxshi ko'rasizlarmi? Kommentariyaga yozib ketinglar. Krisalik bilan topib bo'lganmisizlar, shuni ham yozib ketaveringlar bunachida. Endi krisalik degani bu anaqa bot degani emas, bunachilar просто bu video qiziq bo'lishi uchun. To'g'ri, anaqa Yakutsaga o'xshab darrov chiqib o'ynamayman. Mana vektorga o'xshab o'ynaysiz deb anaqa yozib tashlamanglar bunachilar. Просто menga krisalik yoqadi. Yana kimga yoqadi kommentariyaga yozib ketinglar, obunachilar. Qanaqa javobni bular? Hop, sakrab. Voy, voy, yetib, yetib. Voy, yetib. Qani sekin shu yerdan o'tiraveramiz biza. Krisalik bilan. Ma qo'ydim. Voy, ikkita odam bittagami? Yo, uchta odam ekan. Yo, qoch obimda. Voy, voy, men qilaman desam, yo'q, obim emas ekan. Ha, topib qo'ydim. Qaranglar, hozir obimni olamiz. Bir amalla. Voy, bitta o'tganini yo'qolib ketdi. Voy, Krisa. Voy, seni qo'ydim men cheterlik deyadi mana. Lekin chit qo'shib bo'lmaydi baribir endi. Hozir PUBG o'rganib qo'ygani osmonga teng teng qolib tegadi karchkallaga. Shunaqa bo'lib ketdi. Hop, uka manicha. Ye, ye, assalomu alaykum, ko'pdan ko'rib oldik. Va assalomu alaykum, yaxshimisiz aka, yaxshimisiz? Va Krisa. Va. Hoppa, o'lib ketdim, obunachilar. O, o, chiqqan. What the fuck? Yo'q shu. Ya, yo'qki. Bu nusxasi bu. PUBG nusxasi. Qara, abunchi. Ay, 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 olib turgan ekanman do'stim. Qarab tur. Uka, uka. What the fuck, nima qilyapti bu? Ye, qiladi. Ya, unaqa qilmaydilar, просто aytdim. Voy. Ado bo'ldimmi? Yo'q, ado bo'lmadim. Tamom bo'ldim. Yo, o'lib ketdim. Yo, eski nima? Voy, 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 kirsalar. Biz tarafda mumiya va bunaqa. Voh. Au. Ma uka o'lding. Hech kechapanlar. O'l, o'l sen, sen, o'l. O'ldirdi. O'lgan, o'lgan o'lib qo'ydi. Mana. O, o, kenan ko'rdi. Voy! Ey, almashtirib olma. Zarari yo'q. Voy, kirsa. Yaxshi. O'ldim. Voy, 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 voy. Ana qolyapti. 20 ta kindarman. No, menga nima bo'ldi? Vo, mumiyacha. Vo, kirsa. Vo, kirsa, Skot kelyapti. Skot yaqinlashdi, короче. Skotni yengish uchun bitta like, obuna. Skotni yengish uchun. Davay, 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 bosamiz, bosamiz, davay, bosamiz, obunachilar. Nimaga bosmadinglar? Bosmaganlaringiz o'yindan bilinadi, bilasan, bosmaganlaringiz bor. Qani endi bitta bosib olsanglar juda ham qattiq quvonardim. Shu oyning oxirigacha endi biza o'zim men diyoda qo'shilgan maqsad qo'yganman. Yaqin orada bir kayam bo'lib qolamiz. Pastda 500 obunachi bo'ldim. Obunachilar shunga yordam berib bitta. Nima qilyapsan? Salomatmisiz? Yaxshimisiz? Yaqinlashmang menga o'taman. Ya, rujam bor. Ko'rmisiz? Lekin rost o'taman. Ma. Mana biloy. Salomatmisiz opa, yaxshimisiz? Siz. O, o, sekin uncha, uncha. Uncha. Ko'rasiz, uy. Ya, ma, qonim chiqib o'lib ketdi. Qarang, hozir bitta fokus ko'ramiz. Fokus qilib ko'ramiz. O'xshamaydi shu fokus. Bilib qo'yinglar, men fokus terman. Yo, obunachilar, video yoqqan bo'lsa like bosib qo'yinglar. Video like. Video yoqqan bo'lsa obuna va like, bo'lmasam xayr, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.